Assalamu alaikum, Talia Ustaz. Manda pulga bloglar bo. Sizni ilohiy ayol va izabiliya kurslaringizda qatnashishni juda ham xohlayman. Hozir oson yo'l bilan pulga ochilib, pul chaqirish uchun nima qilsam bo'ladi? Harakat. Harakat qilish kerak. Ya'ni agarda harakat bo'lmasa, sizga treninglar ham yordam bermaydi. Chunki treningda qatnashib osmondan pul yog'iladi deb va'da berolmayman. Chunki bu bo'lmagan narsa. Aytmoqchimanki, inson o'zi harakat qilib, o'sha maqsadlariga erishishiga intilishi kerak. E'tibor qarating, to'g'ri. Qayerdadir qandaydir bloklar bo'lishi mumkin. Harakat qilsa ham maqsadlarini, yo'llarini, imkoniyatlarini ko'ra olmasligi mumkin. Ha, to'g'ri, bu yerda bloklar yechilib, maqsadlarni, imkoniyatlarni ko'ra olish yordam beradi. Lekin shunday ham harakat bo'lishi kerak. Shuning uchun hech bo'lmaganda pulingiz borligini, har xil pul kelayotgan yo'llar borligini tasavvur qilib ko'ring. Pul kelayotgan yo'llaringizni tasavvur qiling. Masalan, sizga pul qayerdan keladi? O'sha bitta yo'l, ikkita yo'l, uchta yo'l, qancha ko'proq yo'llarni ongingizga ko'rsata olsangiz, o'shancha yo'llarni, o'shancha imkoniyatlarni ongingiz ko'ra oladi. Tasavvur kuchidan foydalansangiz, keyin hayotingizga tortib olib kelishingiz mumkin. Ana undan keyin bizni izobiliya va boshqa treninglarimizda qatnashib, ongingizni yanayam chuqurroq dasturlab, bloklarni yechsangiz, keyin effekt a'lo bo'ladi, xuddi boshqa o'quvchilarimizdagi natijalarga o'xshab.